Xalqimizda ustoz otangdek ulug' degan naql bor. Har bir shaxsning kamol topib, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishida, oq u qorani ajratishida albatta ustozning alohida o'rni bor. O'quvchisi yoki shogirdining o'qib o'rganib, qachonlardir yetuk shaxs bo'lib yetishganidan boshi osmonga yetmagan ustozning o'zi topilmasa kerak. Kun.uz'ning bu galgi qahramoni Farg'ona viloyati Toshloq tumani xalq ta'limiga qarashli 6-o'rta ta'lim maktabining biologiya fan o'qituvchisi Kamoliddin Roziqov. Yaqinda viloyatga tashrif buyurgan xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov Farg'ona shahrida o'tkazilgan tadbirda bir qator xalq ta'limi tizimi fidoilarini taqdirladi. Oliy ta'lim muassasalariga o'quvchilari o'qishga kirishda namunaviy natijalarni ko'rsatgani uchun Kamoliddin Roziqov ham Shermatov tomonidan xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Shermatov Kamoliddin Roziqov sababli maktab bitiruvchilarining aksariyati aynan biologiyaga bog'liq tibbiyot va farmatsevtika yo'nalishlaridagi oliygohlarga kirishgani, o'qituvchi shogirdlarining ham ko'pchiligi aynan biologiya yo'nalishini tanlashganini alohida e'tirof etdi. Kamoliddin Roziqov 1983-yilda Toshloq tumanining Ko'mirchilik qishlog'ida tug'ilgan. 1999-yili shu maktabning 9-sinfini tamomlab, Farg'ona davlat universiteti qoshidagi 11-sonli litsey-internatda o'qishni davom ettirgan. Litsey-internatdan so'ng u Farg'ona davlat universitetiga o'qishga kirgan. 2005-yili oliygohni tamomlab, hozirgi kunga qadar biologiya fanidan yoshlarni oliy ta'lim muassasalariga tayyorlab kelyapti. Maktabda o'qiyotganimizda, aynan shu 6-maktabda, Toshloq tumanida 7-sinfligimizda bizga o'qituvchi kelgan yangi, Kamol aka G'aniyev. Hozir universitetimizni Farg'ona davlat universitetida o'zi olim, fan nomzodi, dotsent kelib bir marta dars o'tganda shu menda shunaqangi qiziqish uyg'onganki fanga bo'lgan. Aynan o'sha odamni o'zida o'rganib, kelajakda shu insonga o'xshab, men ham bir chiroyli kiyinib, galstuklar taqib shu insondaqa bo'lishdi. O'shanda orzu boshlangan, boshi kichkinaligimizda, 7-sinfligimizda, keyin qisqa muddat bizga dars o'tdi-da, keyin sabablarga ko'ra o'sha universitetga ishga o'tib ketdi. Orqasidan keyin men bordim. Meni shogirdlikka oling dedim. Xo'p dedi, shogird tushdik. Shu bilan fanga qo'shilib, shu biologiya sohasiga qo'shilib ketishim 7-sinfdan boshlangan. Keyin shu ustozimizni o'rganib, Farg'ona davlat universitetini ichida tashkil qilingan litsey internat bo'lardi. O'sha paytda 9-sinfni bitirib kirardik. 9-sinfni bitirib litseyga kirganmiz, litsey internatga. Yatta o'qib, yaxshi bilim olib, Farg'ona davlat universitetini boshida universitetni harbiy ta'lim fakultetiga o'qishga kirganman. Shu davomida o'qishga kirgunimgacha bo'lgan davr mobaynida biologiyaga shunaqangi qiziqib ketganmanki, biologiyani hali o'zim bilmagan holatda ichini shunaqangi mukammal o'rganganman-da biologiya sohasini. Shu sabab bo'lib o'qishga kirdik. O'qishga kirganimizdan keyin birinchi kursdan boshlab u paytda repetitorlik sohalari yaxshi rivojlangan bo'lgan, shu fan bo'yicha rivojlangan bo'lgan. Keyin o'zim ukamlar, jiyanlarim, shularni biologiya bo'yicha tayyorgarlik ko'rsatishda boshladim. O'qishdan ajralmagan holatda tayyorlantirib, boshda bitta o'quvchini o'qitdim, u o'qishga kirib ketdi. Menda motivatsiya paydo bo'ldi. Demak, men shu sohani tanlab o'qituvchilik qilsam bo'lar ekan dedim. Keyin shogirdlarim undan keyingili 4 ta shogird bo'ldi. Undan keyin xuddi shu tartibda ko'payib ketaverdi. O'qishni bitirib, keyin universitetni tamomlab xalq ta'lim boshqarmasiga ishga kirdim. Xalq ta'lim boshqarmasi o'sha paytda ishga kirib, etta 1 yil ishladimda, keyin shu fanga bo'lgan qiziqish yana so'nmadi-da, biologiyadan qo'shimcha qayta tayyorlovga tayyorlanib, qayta tayyorlovda o'qib, biologiya o'qituvchisi bo'lib, mana shogirdlarim ko'payib ketdi. Keyin o'zimda shunaqangi istak paydo bo'ldiki, maqsad paydo bo'ldiki, men o'zim kelajakda bir alohida maktab qursam, o'zim maktabim bo'lsa, ertadan o'zim o'ylagandaqa zo'r mutaxassislarni chiqarsam deb yaxshi fikr, niyatlar paydo bo'ldi.
Şu sebep oldu, bana özümü tuğulu ösken cahim, 6. mektep, kimdi kanımızda gelgen cahim, şiddetle şunu təşkilledik. Xudoyga şükür, hazır şu sahanın arkasında yaman bu gəmiz yok. Bana özümüzü vilayette, Qo'shni vilayette, Andijonda, Namanganda, Toshkentda şagirdlarimiz ko'p. Birinchi şagirdlarimiz hazır yetuk mutaxassis, doktorlar, o'qituvchilar, şagirdlarimiz ichida, doktor şagirdlarimiz ichida alohida klinika, xususiy klinika ochgan şagirdlarimiz ham bor. Shular bilan faxrlanaman. Hech qachon charchamayman ishlashdan. O'zim sohamni sevaman, mazza qilib ishlayman. Menga bu yoqadi. Kun tartibim bo'yicha ertaman 6. maktabda, tumanimizda shu 6. maktabda ertaman darsda o'tamiz. Shaxsan men darsda o'taman. Keyin abedgacha darsda bitta o'tamizda. Qo'shimcha to'garaklarimiz, qo'shimcha darslarimiz keyin o'zimizni nariga yangi tashkillayotgan, yangi qurilayotgan xususiy maktabimizda bo'ladi. Keyin abeddan keyingi darslarimni ada tashkillayman, ada davom ettiraman. Mani maqsadim shu xususiy maktab qurish, shuni rivojlantirish edi. Shuni hozir boshladik. Xudo xohlasa mana kuchim yetganicha hozir qilyapman, tashkillayapman. Endi buni tashkillash davomida bundan bag'iga endi kuchim yetmay qolgan joyga davlatimiz bilan mana kerakli tashkilotlar bilan kelishilgan holda shu imtiyozni olib kredit olib shuni qilmoqchiman. Mani maqsadim shu. Lekin hozircha o'zim kuchim yetganicha o'zim qilyapman. Yangi tashkillayotgan maktabimizda mani kelajakdagi maqsadim faqat chuqurlashtirilgan fanlar biz imkoniyat darajasida hamma fanlarni chuqurlashtirib o'rgatamiz. Bundan bag'iga xudo xohlasa shu rahbarlarimiz, prezidentimiz va prezidentimizni atrofida yelka-belka turib ishlayotgan shu sohadagi barcha rahbarlarimizni ishonchini oqlashga men va'da beraman. Hozirgi kunda yoshlarni o'qitish jarayonida men shu narsaga guvoh bo'layapmanki, yoshlar bilan bularni ko'pchilik aytadiki, tarbiyasi og'ir deydi, ko'pchiligini. Yoshlarimizni to'g'ri tarbiyasi og'irdir, lekin men bu narsaga ko'pam qo'shilmayman. Sabab biz yoshlar bilan, men yoshlar bilan ishlayman shaxsan o'zim. Yoshlar bilan ishlash jarayonida men shuni qo'lladimki, hayotga o'sha yoshlar bilan o'rta bo'lish kerak. Yoshlar bilan do'st bo'lish kerak. Uni ichida qanaqangi qiziqish bor, uni bilish kerak. Qiziqishni bilishdan oldin unga do'st bo'lish kerak. Kerak bo'lsa yoshlarga shunaqa bo'lish kerakki, o'sha o'quvchi, maktabda o'quvchisi, yoshlar, ayasi, dadasi yoki ota-onasi va ustozini teng ko'radigan darajada ustoz bo'lish kerak deb o'ylayman-da men. Hali fidoi inson bo'lish kerak edi. Shunaqa gapirish kerakki, bolani soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, ustoz bolani sehrlay oladigan darajada bo'lish kerak. O'shanda ustoz yo'li yuradi. Har qanaqangi tarbiyasi og'ir bolani ham bemalol yo'lga solish mumkin deb o'ylayman. Faqat bunga tajriba kerak. Ustoz mahorat kerak. Bemalol yo'lga solish mumkin. Mana xuddi shunaqa yo'nalishda biz bolalarni tarbiyalayapmiz. Har yili yildan yilga mana oliy o'quvga kiritayotgan o'quvchilarimiz soni ko'p. O'tgan yili 350 ta o'quvchimiz o'qishga kirdi. Undan oldingi yili 300 ta kirgizdik o'qishga. Bu hammasi mehnatni natijasi, o'zidan o'zi bo'lmaydi, mehnat qilamiz. Xudoga ming qatla shukr deyman. Hozirgi kunda 3 ta o'g'lim bor. Katta o'g'lim maktabda 3-chi sinfda o'qiydi. Kichkinasi 1-chi sinfda o'qiydi. Undan keyingisi hali yosh. Maqsadim shu farzandlarimni kelajakda dunyo tan oladigan darajadagi insonlar qilib tarbiyalash, ularni voyaga yetkazish. Mani maqsadim shu. Oilam bilan faxrlanaman. Xudoga shukr, oilam shu. Ota-onam, ayam, dadam har doim bizni duo qilib turishadi. Oilamdan men har doim faxrlanaman. Oilamizda 3 ta o'g'il farzandimiz bor. Kattalari mana Kamoliddin. Mana oliy Farg'ona davlat oliygohini bitirib, mana necha yillardan beri shu xalqqa xizmat qilib kelyapti. Xalqimiz ham mamnun, biz ham minnatdor mamnunmiz. Yaxshi nimalarni olyapmiz, rahmatnomalarini.
insanlar tomonidan. Mana ularni o'qitgan qizlar, yigitlari hozir kerak, hozir katta-katta bir davlat tashkilotlarida ishlashyapti. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. İkinci oğlum Umarjon, u ham Toshkent davlat meditsina akademiyasini bitirib kelib, mana u ham xizmat qilyapti ko'pchilikka. Mana Farg'ona shahar ko'p tarmoqli bolnitsasida kardiolog bo'lib ishlaydi. Mana kichkina o'g'limiz Abdulaziz ham mana akasining orqasidan borib o'qituvchilik kasbini egallab, mana akasining yonida ximiya fanidan talabalarga ders berib, o'g'it berib kelyapti. Allohga ming marta shukr. Xudoyim shunday qilib yaratib, shunday qilib bir nima qilganidan ming marta biz rozimiz. Rahmat. Mana endi mana shu bolalarimizning mehnatini qadrlab, mana yaqinda mana u viloyatimizga xalq ta'limi vaziri kelib, shu o'g'limizni tanlabdi. Endi Alloh rozi bo'lsin, biz juda xursand bo'ldik. Mana men xalq ta'limi a'lochisi degan unvon berib ketdi. Biz juda xursandmiz undan. Nimagaki bir oilamizda biz endalik dehqon oilasidan chiqqan odammiz-da biz. Bizga bu katta bir mukofot. Qolaversa qarindosh urug'larimiz uchun, mana yaqinlarimiz uchun bu katta mukofot bo'ldi. Biz juda xursand bo'ldik. Alloh rozi bo'lsin. Farzandlarimni yo'ldan adashtirmasin Alloh. Chiroyli bo'lib ishlarini bajarishsin. El yurt uchun qiladigan xizmatlariga men katta muvaffaqiyatlar tilayman o'g'illarimga. Tanjonlari sog' bo'lsin. Bu meni oilam. 3 ta o'g'lim bor. Kattasi Abdurahimjon 3-chi sinfda o'qiydi. Farg'onada xususiy maktabda Terranovada 3-chi sinf. Hozir mana 3 yildan beri o'qiyotgan bo'lsa, rus tili, ingliz tilida, koreys tilida bemalol muloqot qila oladi. Bu kichkinasi Abdulloh 1-chi sinfda o'qiydi. Rus tili, ingliz tilini bemalol gaplashadi. Bolalar tarbiyasiga yoshligidan e'tibor beramiz. Sabab hozirgi kunda bu davr talabi, zamon talabi bolalarda qanchalik yoshligida e'tibor bersak, kelajakda bularda albatta mevasini hammamiz yeymiz. Qahramonimiz bilan qizg'in suhbatimiz yosh avlodni tarbiyalash, ularni fanga yo'naltirish, jamiyatga kerakli yetuk kadrlar qilib tarbiyalash yo'lidagi mashaqqatli jihatlar haqida bo'ldi. Kamoliddin Roziqov bilan suhbat jarayonida amin bo'ldikki, uning kelajakdagi rejalari juda ko'p. Allaqachon butun viloyatda mashhurlikka erishgan ustozning shijoati, fanni o'quvchilarga yetkazish mahorati tahsinga loyiq. Ustoz bilan suhbatimiz yakuniga yetib, xayrlashar ekanmiz. Uning mashaqqatli va o'z o'rnida sharafli bo'lgan ish faoliyatiga muvaffaqiyatlar tiladik.